Mana bugun o'zbek tiliga davlat maqomi berilganligiga ro'pparasa 36 yil bo'ldi. Aziz vatandoshlarim, barchangizni mana shu o'zbek tili bayrami bilan chin dildan qutlayman. O'zbek tilimizni sofligini, beg'uborligini, boyligini hamisha saqlang va uni boyitib borishda o'z hissangizni qo'shing. Mayli qashshoq bo'lsin, mayli behasham, lekin mening uchun aziz va buyuk. Dunyo minbarida yangramasa ham, ona tilim menga muqaddas, suyuk. Dunyo shoh mavzulanadi ona tilimda, har bir so'z yuz ma'noli durdona tilimda. Izhori ko'ngil chog'i ipak lolandul, g'urroyu go'zal g'olibu mardona tilimda. Bobolardan meros qolgan, butun olam e'zoz qilgan, bu dunyoda yagonamsan, ona tilim, jonu dilim. Sen ancha vaqt orzu bo'lding, karamlikdan juda to'yding, oxir o'zni tiklab olding, ona tilim, jonu dilim. Ona tilim, ona tili qadri osmon, g'ururimsan, sururimsan, otamdayin ham akamsan, ham opamsan, jon tomirim, asragayman ko'zim nuri bolamdayin.